Biznesda yo'llar ko'p. Bu yo'llarni pastga yoki tepaga chiqishi xuddi yurak urishiga o'xshaydi. Impuls. Qimmatga tushgan xatolar. Assalomu alaykum. Ismim Firuz Allayev, Asahiy Uz internet do'koni asoschisiman. Bugun siz bilan xato haqida gaplashamiz. Xato haqida gaplashib turib bir narsani ta'kidlash kerak. Har doim xatoni yomon rakursdan ko'ramiz-da. Lekin men boshqachasiga aytaman, xato aslida foydali narsa, chunki odam xato qilavergan sari tajribasi oshib, har bitta xatodan dars oladi. O'sha uchun ham xato qilishdan qo'rqmaslik kerak deb qayta-qayta aytamiz, xodimlarga aytamiz, atrofdagilarga aytamiz, ya'ni xato qilish muhim. Masalan, biz odatda idealda qanaqa bo'ladi, hatto kinolarda ham ko'rsatishadi. Qanaqadir Steve Jobsni yoki bo'lmasa Elon Muskni g'oya paydo bo'ladi. U birdaniga nimadir bo'ladi, o'rtada keyin milliarder bo'lib qoladi. Lekin mana shu o'rtadagi jarayon o'zi aslida bir umrlik jarayonda. Ya'ni u xatolarga boy, xatolar ustida qilingan tajriba, to'plangan tajriba bilan erishiladigan narsa. Masalan, ko'pchilik bilmaydi, hatto Elon Musk chiqib olib Amerikaning asosiy kanallaridan firibgar deb yuborishganini. Elon Musk necha marta xato qilib, necha marta muvaffaqiyatsizlikka uchragani. Shu uchun ham aniq bir tushunchaga ega bo'lish kerak. Xato bu faqat yomon degani emas, faqat undan olingan xulosani qilib, tajribani olib, keyingi ishlarda undan olingan tajribadan foydalanilsa, xato yaxshi. Masalan, deylik, bir marta muvaffaqiyatli nimadir loyihani qilgan odamdan ko'ra, birinchi martani o'zida muvaffaqiyatga erishgan odamdan ko'ra 999 marta xato qilib, 1000 martada bir marta muvaffaqiyatga erishgan odam qadrliroq, chunki uning hayot tajribasi, uni bilim darajasi, uni dunyo qarashi butunlay faqat birinchi martani o'zida muvaffaqiyatga erishgan odamdan keskin farq qiladi. Shu uchun ham men har doim aytaman, xato bo'lishi tabiiy. Undan hech qanaqa o'zini yo'qotib qo'ymaslik kerak. Xatolar ustida xulosa qilib, dars chiqarib ketaverish kerak. Va mana bunga o'xshagan dasturlarni eshitgani nima tomoni yaxshi? Har bitta xatoning narxi bor. Odatda kimdir nimadir xato qildim desa, men aytaman, qanchaga tushdi deyman. Ya'ni xolagan xato qanchadir xarajat bu. Ayniqsa biznes jarayonida bu aniq xarajat. O'sha agar ko'proq boshqalarning xatolarini ham eshitadigan bo'lsa, odam o'ziga kerakli qismi bo'yicha xulosa oladi. Masalan, men aytgan xato kim uchundir to'g'ri bo'ladi, boshqa tadbirkor aytgan xato kim uchundir to'g'ri bo'ladi. Muhimi o'shani eshitib, o'ziga tegishli qismini olib, odam o'zi fikrlab, o'zi xulosa qilgani yaxshi deb o'ylayman. Endi biznes kitoblarini olsa odatda shunchaki qaysidir bir nazariyani olib tahlil qilishadi. O'zi odatda kitoblar qanaqa yaratiladi? Asosiy bitta g'oya bo'ladi-yu. Ki o'sha g'oyani atrofida argumentlash bo'ladi. Ya'ni berilayotgan qolgan barcha ma'lumotlar uni argumentlab beradi. Xatolar haqida ko'proq xulosa qilish uchun menimcha ko'proq biografik kitoblarni o'qish kerak yoki kompaniyalar haqida yozilgan kitoblarni. Masalan, Steve Jobsning biografiyasini oladigan bo'lsak, biz o'zimiz o'zbek tiliga tarjima qildirgan kitob bu. Steve Jobs tug'ilganidan o'limigacha va kitobni o'qishni boshlashdan oldin nima tasavvur bo'lgan? Hozir Steve Jobsa ideal shaxs yaratishadi, Steve Jobsni rosa maqtashadi deb turib, aslida kitobda qanaqa bo'lib chiqqan? Walter Isaacson kitob muallifi Steve Jobsning atrofida Steve Jobs bilan dushmanlaridan ham hatto 100 ortiq odamdan intervyu olib, uni yaxshi, yomon tomonlarini, hayotda qilgan qo'pol xatolarini, hatto o'zi tanimaydigan xatolarini ham ochib bergan. Ya'ni shu o'qish orqali, ko'rish orqali odam asta-sekinlik bilan bilimini to'plab boradi. Ya'ni aytmoqchimanki, o'sha ko'proq nazariy biznes kitoblardan ko'ra xatolar haqida bilishmoqchi bo'lsa, kompaniya tarixi yoki biografik kitoblarni o'qishsa foydali bo'ladi deb o'ylayman. Xatolarimiz endi boshdan bosh boshlab turli xil xatolar bo'lgan, lekin bugun asosan bizga ko'proq kattaroq dars bo'lgan xatolarni olamiz. Birinchisi, doim shaxslarga emas, tizimga ishonish kerak. Ya'ni shunaqa tizim yaratish kerakki, shaxslar xato qilishiga yoki o'g'irlashiga qo'ymasligiga olib kelishi kerak. Masalan, bizda birinchi xatomiz shunaqa bo'lgan, tizim yaratmasdan shunchaki shaxslarga ishonganmiz. O'sha birinchi xatomiz bizga 45 ming dollarga tushgan. O'sha paytda hali biznesimiz unaqa katta emas edi. Biznes kichkinagina bir jamoa ishlardi, 10 kishilik jamoa ishlardi. Va bu xato bizga nima bo'lishi mumkin edi? Butun biznesni bankrot bo'lishiga olib kelishi mumkin edi. Va o'shanda tushunganmiz, bir tomondan yaxshi bo'lganligi, shunaqa tizim yaratish kerakki, tizim shaxslarni nazorat qilib bilsin, alohida shaxslarga ishongandan ko'ra. Biz ko'pincha halol inson deymiz, yaxshi inson deymiz, har xil holat bo'ladi-yu. Lekin eng yaxshi narsa bu tizim yaratish kerak ekan va tizim insonlarning halolligini ta'minlasa, o'shanda hech qanaqa o'zimizda ham shubha bo'lmaydi.
va insonlar ham to'g'ri ishlashadi. Va o'shandan keyin nima bo'lgan? Shu zahoti ishni tizimlashtirish, dasturiy ta'minotni yangilash, jarayonlarni avtomatizatsiya qilishga kirishganmiz. Ya'ni o'sha xatoni ko'rgandan keyin jarayon tezlashib ketgan. Yaxshi tomoni jarayonni tezlanishi, tizimlashtirish, dasturiy ta'minot qo'yilishi, boshqasi bizga nima bergan? Bizda bu demak, rivojlanishimizni keyingi bosqichga olib chiqib bergan, ya'ni rivojlanish jarayonimizni tezlashtirib yuborgan. Bu birinchi asosiy xatolarimizdan biri bo'lgan. Yana bir muhim xatoni aytib o'taman. Biznesda qaysidir vaziyatga kelib, asoschilardan boshqa alohida investorlar yoki yangi partnyorlar, homiylar, hamkorlar yoki yangi insonlar paydo bo'lishi mumkin, sherik bo'lib o'shanda baribir juda ehtiyot bo'lish kerak ekan, chunki bizada bu ikkinchi qilgan xatomiz taxminan 70 ming dollarga tushgan noto'g'ri inson bilan. Ya'ni noto'g'ri inson bilan emas, bizning qadriyatlarga to'g'ri kelmaydigan, biz bilan bir xil hayotiy prioritetlarga ega bo'lmagan inson bilan partnyor bo'lib qo'yganimizdan keyin sherik unvon va uchinchi shaxs bo'lib kirishgan. O'rtada vaziyat turli xil muammolar bo'lib, o'sha xato bizga shunga tushganki, 70 ming dollar atrofida zarar ko'rganmiz va undan tashqari asosiy qilgan muammolarimizdan bittasi O'zbekistonning turli viloyatlarida filiallar ochilgan edi. Undan ortiq filial yopilishiga ham sabab bo'lgan o'sha xato. Shu uchun ham doim aytaman, inson sherik tanlayotganda yoki bo'lmasa sherigi bo'lib turib boshqa bir investor yoki biznes partnyor tanlayotgan paytda juda ehtiyot bo'lishi va har bir kelishilgan narsani qog'ozga tushirishi juda muhim. Chunki men hatto ijtimoiy tarmoqqa post qo'yganim, hatto otang bilan nimadir kelishgan ham qog'ozga tushirib qo'y degan. Chunki shu narsadan o'tdik, boshimizdan o'tdi. Har qanaqa kelishuv biznes yuzasidan, hatto bir so'm ustida bo'lsa ham doim qog'ozga tushirilib va aniq biznes raqamlar ustida qurilgani yaxshi ekan baribir. O'shanda inson kamroq xato qilgan bo'lar ekan va shu tomoniga e'tibor berishni aytgan bo'lardim. Va yana bir muhim xatoni aytib o'taman. Biznes odamni charchatadi. Xohlagan tadbirkorni ko'rsangiz, 2 yil, 3 yil zavq-shavq bilan ishlaydi, keyin charchaydi. Keyin boshqalarga ishni tarqatib boshlaydi. Asta sekinlik bilan operatsion direktor qo'yadi-yu, o'zi operatsion jarayonlardan chiqib ketadi. Ya'ni qanaqadir strategik yangiliklar ustida ishlaydi, boshqa qiladi, lekin operatsion jarayonda ishtirok etishni xohlamaydi. Ko'pchilik ama jamoam kuchaydi, shu uchun operatsion jarayondan chiqib ketdim, mazza qilib strategiya bilan yurinman deydi-yu, undan emas, aslida o'sha charchoqdan boshlanadigan jarayonda, o'zi operatsion jarayonda. Va men doim aytamanki, tadbirkor vaqtida dam olishi juda muhim. Ya'ni kimdir boshdan biznesni boshladimi? Muhim ekan, haftada hech bo'lmasa bir kun yoki ikki kun dam olib, operatsion proseslardan charchamasligi. Chunki bizda mana bizni tajribamizda vaqt ko'rsatdi, biznes egasini operatsion proseslardan chiqib ketish noto'g'ri ekan. Chunki operatsion proseslarda muammolar davom etadi, operatsion proseslar biznes o'sgan sari doimiy o'zgarib boradi va uni optimizatsiya qilib, umumiy kartinani tashqaridan ham ichkaridan ko'rib turib boshqarmasa, biznes egasi biroz biznesdan uzuladi-yu, biznesda o'zi ham boshqa yo'nalishga o'tib ketib qoladi. Operatsion jarayonlardan chiqib ketish degan narsa ko'proq shu bizda MDX hududiga ko'proq tarqalgan narsada. Masalan, biz G'arbda kamdan-kam bo'ladi biznes asoschisi operatsion jarayondan chiqib ketgan deyarli ko'rmaymiz. Masalan, Elon Musk faras qiling, SpaceX'dan operatsion jarayondan chiqib ketmaydi, baribir ichidada. Bizda nima biznes egasi chiqib oladi tashqariga, mana biznesim operatsion jarayondan topshirdim deb maqtanib ham qo'yadi. Mana shuni noto'g'ri ekan deyman, yo'q, biznes egasi baribir boshda o'tirish kerak ekan. U qiziqchimiz bor, aytadi-yu, sigirga kunida 3 marta ko'zing tushmasa sigir semirmaydi deydi-yu. Xuddi o'shanga o'xshab biznes egasi ham baribir o'sha operatsion jarayonlarda ishtirok etish kerak ekan. Bu operatsion jarayonlarning ichida bitta juda bir yoqimsiz, murakkab jarayon bor, bu moliyaviy nazorat. Ya'ni pulning nazorati. Ming tizim yaratib, ming dasturiy ta'minot yaratgan bilan qanchalik qiyin bo'lsin, baribir biznes egasi moliyaviy nazoratni olib borish kerak ekan deb o'ylayman. Moliyaviy nazorat hech bo'lmasa hisobotni olib, ko'rib, tahlil qilib, xarajatlar qaysi qismiga ketadi, daromad qaysi qismiga ketadi, omborxonada vaziyat qanaqa, ya'ni biznes egasi operatsion jarayonga baribir xohlasa xohlamasa hech bo'lmasa bir kunda 2-3 soat vaqt ajratish kerak ekan deb o'ylayman. Xuddi shunga o'xshab, mana o'zimiz boshimizdan o'tkazgan, ko'rgan jarayon nima bo'ldi? Demak, birinchisi shaxslarga emas, tizimga ishonish kerak. Shunaqa tizim yaratish kerak, shaxslarning xato qilishiga yoki o'g'irlashiga yo'l qo'ymasin va xato bo'lganda shu zahoti biznesni ogohlantirib ulgursin tizim.
İkincisi demek investor yoki partnerlar tanlaganda doim to'g'ri tomonini aniq tahlil bilan ko'rish kerak va juda muhim narsa har qanaqa kelishuvni qog'ozga tushirish muhim. Va uchinchi muhim jarayon biznes egasi operatsion jarayonlardan chiqib ketmaslik kerak va albatta moliyaviy nazoratni boshda turish kerak deb o'ylayman. Men birinchi jarayonni aytdim, ya'ni tizimga emas, kerak shaxslarga ishonlik deb. O'sha shaxslarga ishongan paytda biz moliyaviy boshqaruvga aralashmaganmiz. Natijada nima bo'ldi? O'sha birinchi xatomiz mana bizga 45 ming dollarga tushdi. Va undan keyingi jarayonlarda ham mana bu moliyaviy jarayon, endi men o'zim moliyachi emasman. Men uchun murakkab jarayon tuyulardi. Har doim kirishni xohlamaganmiz-da o'shaning ichiga. Lekin vaqt majbur qildi, qaysidir jarayonga kelib, baribir kirib nazorat qilmasa bo'lmay ekan-da. Bu har doim o'g'irlik emas. Shunchaki moliyaviy qarorlarni berish kerak bo'ladi. Masalan, shunaqa bo'lishi mumkin, biznes bir oyning oxirida hisobotni ko'targanda 1 milliard so'm foyda qilgan bo'lishi mumkin. Lekin kassaga borsa pul yo'q. Savol tug'iladi, pul qani? Demak, pul qaysidir joyda keraksiz mahsulotga tutilyapti yoki kimdir bizdan qarz deb yotgan, qarzga chiqib ketgan. Ya'ni aytmoqchimanki, moliyaviy nazorat ko'rib turib, umumiy holatni ko'rib turib, baholab biznesning manfaatidan kelib chiqib qaror berib, vaziyatni nazorat qilish baribir biznes uchun muhim ekan. Endi hozir O'zbekistonda xodimlar masalasi eng jiddiy muammolardan biriga aylanib qoldi. Vaziyat qanaqa? 2016 yildagi bilan undan keyingi O'zbekiston keskin farq qilishini bilamiz. 2016 yildan keyin biznesga erkinlik berilgandan keyin nima bo'ldi? To'g'ri qadriyatlar ustida qurilgan bizneslar, to'g'ri bilimli insonlar tomonidan qurilgan kichik bizneslar o'rta biznesga aylandi, o'rta bizneslar katta biznesga aylandi va birdaniga ishlash jarayoni ham o'zgardi. Aksar bizneslar 2016 yilgacha oddiy Excel yoki daftarda yurib hisobot yuritilib, hech qanaqa dasturiy ta'minot yo'q edi. Bizneslar keskin kengayib boshlagandan keyin dasturiy ta'minot, murakkab jarayonlar boshlandi. Va asta-sekinlik bilan biz jahon standartiga yaqinlashib boshladik. Dasturiy ta'minotda ham, xodimlarni boshqaruvida ham va marketingda hamma narsada jahon standartiga qarab ketib boshladik. Masalan, 10 yil oldingi reklama bilan hozirgi reklamani umuman bir-biriga solishtirish imkonsiz narsada. Xuddi shunaqa professional xodimlarga nisbatan talab oshdi. Professional xodimlarga talab oshdi va ma'lum bir ma'noda kompaniyalar o'rtasida professional xodimlar uchun jang boshlandi. Mana bizda o'tgan yil hisoblasak 6 ta hisobot chiqardik. Umumiy 300 dan ortiq xodim ishdan ketgan, lekin ularning orasida 6 ta haqiqatan topish qiyin bo'lgan professional xodimlar bo'lgan. O'sha vaziyatda hatto ular bizdan kattaroq maosh so'rashsa ham kelib biz tayyor edik-da. Lekin ketib qolishgan. Ya'ni bugun xodim masalasi jiddiy muammoga aylandi. Shu uchun ham men doim aytaman, xodim masalasida tushungan xatolarimizdan bittasi qachonki qaysidir top menejer yoki kimdir professional xodimmi, har doim uni oldida ish o'rganib yuradigan 2-3 ta yordamchisi bo'lsin. Ya'niki ertaga u xodim ketib qolgan holatda ular uni o'rnini to'ldirib bilishi muhim. Shu uchun ham doim demak shogirdlar bo'lishi, yordamchilar bo'lishi va biznes o'zini o'zi to'ldirib ketishi ichkaridan biladigan xodim chiqib bu muhim narsa ekan. Va ikkinchisini aytaman, bu ham o'sha biznesda bir juda katta dars bo'lgan. Odatda professional xodimni maoshi kattaroq bo'ladi. Masalan, deylik, zo'r yaxshi menejer bugun Toshkent sharoitida 15 million atrofida oylik oladi, to'g'rimi? Lekin uni ishini kimdir kelib 4 million so'mga qilib berishi mumkin. Odatda biznes qanaqa qiladi? Bunga 15 million to'laymanmi deydi. O'zim 15 million olmayman biznesdan deydi. Undan ko'ra 4 million so'mlik xodimni olaman deydi. Lekin bizda tajriba shuni ko'rsatdiki, 15 million so'm maosh oladigan professional xodim o'zi oladigan maoshdan odatda 10 barobar qilib ketib, 10 barobar ko'proq qilib qaytaradi. Ya'ni u shunaqa yo'llarini qiladiki, shunaqa qarorlarni beradiki, birinchisi biznesga qo'shimcha daromad olib keladi. Ikkinchisi biznesni qilishi mumkin bo'lgan xarajatlardan qutqaradi. Masalan, bizda yaqinda bo'lgan holat, bir xodimni 12 million so'm maosh bilan ishga oldik va u xodim olib kelgan birinchi shartnomasi biz olib bilgan narxda 20 million so'mga arzon chiqdi. Mana ikkinchi kun birinchi kelib turib, ikkinchi kuni mana shu bo'yicha muzokara qilganmiz, mana bu narxni olganmiz degan joyda kelinglar, men ham bir gaplashib ko'ray deb borib, qaysidir kontaktlari orqali chiqib
bizga mana shu zahoti olib keldi. Ya'ni aytmoqchimanki, professional xodim chiqdimi, uni olib, unga ishonib, unga imkon bersa, odatda u ko'proq narsa, ko'proq qiymat yaratib beradi. Lekin amalda qanaqa pul tejash, moliyaviy tomonni o'ylaymiz, eng arzon xodimni olib qo'yamiz, keyin ertaga ish yurishmay, yangilik bo'lmay, bir joyda qotib turgandan nimaga qotib turibdi degan savolni qo'yamiz. Fokusni bir vaqtda bir tomonga qaratish kerakda. Masalan, deylik, insonda o'zi qanaqa vaziyat, 3-ta 4-ta loyiha bo'lib ketib qoladi. Fokusni bir tomonga qarataman deish oson, lekin amalda qiyin jarayonda, chunki baribir va biznes kengaygan sari bir tomonga qaratish imkoni, chunki biznesni o'zi turli xil jarayonlarga bo'lib ketib qoladi. Masalan, bugun bizda 10-tadan ortiq bo'lim bor. Va 10-tadan ortiq bo'lim umuman boshqa mavzuda o'ylab ko'ring, masalan, 10 borni boshqarish bilan marketing bo'limini o'rtasidagi farqni umuman olganda butunlay boshqa sohada bir-biriga hatto aloqasi yo'q. Xuddi shunaqa baribir xohlasak, xohlamasak fokus taqab ketadi. Uni yagona yo'li bir vaqtda bir ishni qilish. Ya'ni masalan, bugun deylik, masalan, men 8 soat ish soatim vaqtim bo'ladigan bo'lsa, 2 soat bu ishga bag'ishlayman vaqtimni, undan keyingi 2 soatni bunga, undan keyingi 2 soatni bunga, undan keyingi 2 soatni bunga. Ya'ni inson bir vaqtda faqat bitta narsaga fokusni berish kerak. Lekin biznesda baribir ketib qolaveradi, shu tomonga e'tibor berish kerak. Lekin bir vaqtda masalan 8 soat davomida 4-talasini ham o'ylayman desa, aniq hech qaysida baraka bo'lmaydi ishida. Xato orqasidan stressga tushish bu odamga xos narsa, bu tabiiy. Chunki bizning miyamiz shunaqa ishlaydi. Bu bilan hech narsa qilib bo'lmaydi-da. Bu faqat xato ortidan emas, masalan, salbiy muhitga tushib qolgan odamda ham shunaqa bo'ladi, o'zini ishonchi kamayib. Masalan, 3 kun davomida to'xtovsiz faqat salbiy ma'lumotlarni eshiting. Hamma narsa yomon, hamma narsa yomon, hamma narsa yomon. Telegramni o'chirsangiz ham hamma narsa yomon, Facebookni o'chirsangiz ham hamma narsa yomon, Twitterdan ham hamma narsa yomon, atrofingizdagilar ham hamma narsa yomon deb o'tirsa, 3 kundan keyin siz ishonib boshlaysiz. Ya'ni stress bu odamlarga xos xususiyat. Muhimi, men o'ylayman doim, ayniqsa tadbirkorda shunaqa bo'lishi kerak. Tadbirkorni hech hayajon emas, ko'proq ong boshqarishga, ya'ni ong degani u sovuqqonlikni saqlab, ma'lumotlar asosida ishlash kerak. Ya'ni vaziyatga real qarash kerak, ma'lumotlar asosida ishlash kerak. Shu holatda yutadi. Masalan, deylik, kimdir xato qildi, bo'ldi, hayotim tugadi, dabdala bo'ldim, raso bo'ldim, endi nima bo'ldim degan narsadan ko'ra, to'xta, vaziyat qanaqa edi, nima bo'ldi, nima xatolarni qildim, hozirgi vaziyatga keldim va qadam qadam vaziyatdan chiqishim uchun nima qilish kerak degan sovuq fikrni qo'yib bilsa, ya'ni hissiyotini tiyib, o'shanda o'zini ustun qo'yib bilsa yutadi. Va bu jarayon ham aslida o'zi tajriba bilan keladi. Odam bir marta stressga tushadi, 2 marta, 3 marta stressga tushadi-yu, 4-chi marta orqaga qaraydi, 3 marta bundan battar vaziyatga tushganman, chiqib ketganga, buni sanab chiqib ketaman degan narsani o'ziga qo'yadi-da. Lekin men o'z doim aytaman, ikkita holat bor-da. Birinchisi stress holati, ikkinchisi quvonch holati. Quvonch holatini ham yomoni, odam optimizmga beriladi-yu, hayajon bilan noto'g'ri qarorlarni qabul qilib tashlayveradi-da. O'sha holatda ham aytaman, xohlagan vaziyatda ham hissiyotini bir chekkaga surib qo'yib, sovuq o'ylab turib, sovuq fikr bilan qaror berib bilgan odam, ya'ni aqlni qalbdan ustun qo'yib bilgan odam biznesda yutadi. Tabiiy tarzda bizda ham bir necha marta bo'lgan, yomon tomonini ham aytish kerak, masalan, Asahini o'zini bir necha marta yopishga qaror qilgan bizda. Lekin har safar nimadir bo'lganki, o'sha ushlab qolgani sherikchilikda shu tomonim menga yordam bergan, o'z sherigim bor, birga ochganmiz, bular bilan hamma qadriyatlarimiz to'g'ri, boshdan o'zi qadriyatlar asosida qurilgani uchun. Va har safar men tushkunlikka tushib, bo'ldi, to'xtatdik, yopamiz, o'xshamadi degan paytimda u ushlab qolgan, to'xtatib turgan, harakat qilaylik, mana narsa umid berib turibdi deb. Va ular ham xuddi shunaqa kayfiyatda kelgan paytda, men boshqa kayfiyatda bo'lganman, men ushlab qolganman. Ya'ni aytmoqchimanki, insonda baribir anovi stress bo'lishi, yana bir marta aytaman, tabiiy, bizda ham tushkunliklar bo'lgan. Deylik, mana 45 ming dollarga tushgan xatoni aytib o'tdim, shaxslarga ishonib tizim yaratmasdan. U xato shaxsan men xatoim bo'lganda, masalan, u xatoda sherigimni aloqasi bo'lmagan, aynan men boshqaradigan qismdan muammo chiqdi. O'shanda ham, masalan, men uchun juda noqulay bo'lgan, chunki men qilgan xato biznesni deyarli bankrot holatiga olib kelib qo'ygandi. Endi qiyinchilik bo'lgan, inson o'ylagan, asabi buzilgan, o'sha kechqurunlar uxlamasdan chiqqan holatlarimiz bo'lgan. Inson qiynaladi, ba, yuragida bir nima og'ir botib yursa. Lekin o'sha vaziyatda ham, masalan, 2 kun 3 kun qiyinchilikdan keyin tez o'zimizga kelib, o'rtaga savol qo'yilgan.
Mayli, bo'lgani bo'ldi. O'tgan narsani hech nima o'zgartira olmaymiz. Lekin bu yo'lga nima qilishimiz kerak? Xato takrorlanmasligi va muhimi qilingan xarajatni tezroq joyiga qo'yish. Chunki boshdanoq aytib o'tdim, xohlagan qilingan xato bu xarajat. Hamma xatoning narxi bor-da. O'sha uchun ham birinchi navbatda o'zi xatoga qanaqa qarayman, nimadir xato qilsak, nima xato qildik deb emas, qancha zarar ko'rdik deb qaraydigan bo'lib qoladi. Ya'ni aniq raqamlar bilan ko'ramiz vaziyatni. Endi agar insonning oilasida yaxshi muhit bo'lsa, atrofida do'stlar yaxshi insonlar bo'lsa, ular baribir insonni olib chiqib ketib biladi o'sha vaziyatdan. Lekin sog'lom muhit bo'lmasa, u holatda u inson uchun halokatli bo'lishi mumkin-da. Masalan, ishxonada nimadir muammo bilan kelsam, oilada meni qo'llab-quvvatlab, hammasi yaxshi bo'ladi, shunchasini qilishga muhim farzandlar sog', o'zimiz sog' deb gapirib o'tirsa, yoki bo'lmasa, masalan, onam bilan gaplashsam, onam aytib o'tirsa, "Sen qishloqdan chiqib shuncha narsa erishding, nima qilasan, nima qilib kuyinib, nima qilib o'tiribsan?" deysa, yo atrofdagi o'rtoqlar ham, "Yo'q, qo'ygansan, shuncha narsaga erishding-ku, nima qilasan, o'zingni yeb, u bo'lmagan bo'lsa boshqa ishga o'xshaydi" deb turib, qo'llab-quvvatlab tursa yaxshi. Lekin o'ylab ko'ring, chappa vaziyat bo'lganda qanaqa bo'lar, uyga kelib, mana shunaqa vaziyat bo'ldi desangiz, ayol kishi hammasiga aytgandim o'zi. Boshlansa, ya'ni boshqacha ruhiy bosim bo'lsa, yoki ota-onasi bilan gaplashsa, ham senga boshdan aytgandek unaqa qilma, bunaqa deb atrofdagi o'rtoqlari ham, "O'zi shunaqa qilishingni bilardim" deb turib, qancha anov bo'lsa, ya'ni muhit ikki xil bo'ladigan bo'lsa, baribir shaxsga nisbatan ta'sir bo'ladi-da. Keyin xatolar masalasida gapirganda bitta narsani bilish kerak. Biz yashirin bo'lmagan, ya'ni ko'rinadigan toza xatolar haqida gapiramiz-da. Lekin yashirin xatolar bor. Yashirin xatolar nima? Bu vaqtida qilinmagan qaror yoki vaqtida qilinmagan ish bo'lishi mumkin. Va ba'zida yashirin xatoning narxi ko'ringan xatodan ko'ra qimmatroq bo'lishi mumkin-da. Masalan, Asaxida biz qilgan yashirin xatolarimizdan bittasi tezroq professional CRM tizimini joriy qilmaganmiz. CRM bu mijoz bilan aloqalarni boshqaruvchi dasturiy ta'minot. O'sha narsani necha yil davomida orqada tashlaganmiz, chunki o'zimiz ham tushunib yetmaganmiz va nima uchundir kirib o'rganishni ham xohlamaganmiz ichkaridan. Bu to'g'ri, bu xato bo'lib biznes qanchadir zarar ko'rmadi, lekin biznes ishlashi mumkin bo'lgan ehtimoli qanchadir summadan quruq qoldi. Ikkinchisi, bugungi kunda butun dunyoda marketing qanaqa ketib turibdi. Eski hammaga reklama qiladigan marketing tizimi asta-sekinlik bilan o'rnini aynan o'sha kerakli mijozga yo'naltirilgan marketingga bo'shitib berdi. Va bu jarayon endi O'zbekistonga endi kirib kela boshladi, lekin jarayon tezlashadi. Biz vaqtida shuni tushunib yetmasdan juda bir necha yuz minglik mijozlar bazasi bo'lib turib, undan foydalanmasdan marketing infrastrukturasi yaratmasdan turib, asosiy xarajatni baribir o'sha klassik marketing kanallariga tarqatib yuborganmizda. Ana endi o'sha marketing infrastrukturasini yaratmasligimiz to'g'ri, biznes zarar ko'rmadi, xato emas deyishimiz mumkin, lekin xato, chunki biznesni ehtimoli qanchadir daromaddan quruq qoldirdi-da. Ya'ni aytmoqchimanki, yashirin xatolar ham bor. Bular o'sha vaqtida berilmagan qaror, vaqtida o'rganilmagan narsa, vaqtida qilinmagan o'zgarish ham bo'lishi mumkin. Boshdanoq aytdim, yana bir marta takrorlayman, xato qilishdan qo'rqmaslik kerak, chunki har bitta xato bu tajriba va tajriba ortidan inson shaxs sifatida yuksalar. Shuning uchun ham xato qildikmi? Fikrni joyiga qo'yib, vaziyatni sovuqqonlik bilan baholab, o'rganib, keyingi safar o'sha xatoni qilmasdan yuksalishga harakat qilib boraversak, doimiy o'sha asosiy fokusimiz salbiy ma'lumotlar tomon emas yoki bo'lmasa o'sha negativ muhit tomon emas, ya'ni doimiy ijobiy bo'lib turib, doimiy yuksalishga harakat qilaversak, hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylayman va ularga ham shuni tavsiya qilaman. Bir narsa borki, bu bugungi o'zbek jamiyatini muhim muammolaridan biri deb hisoblayman. Inson bitta yo'nalishda professional bo'lishi kerak. Mingta yo'nalishda hamma yo'nalishdan o'z bilgan insondan bugungi kunda bitta yo'nalishda zo'r bilib, haqiqiy professional bo'lgan odam muhimroqdi. Shuning uchun ham atrofga qarasa, haqiqiy ishini zo'r professionallari yaxshi pul topishadi. Tadbirkor professional bo'lishi yanada muhim. O'sha uchun ham aytgan bo'lardimki, shaxs sifatida biz o'zimizni turli xil narsalar bilan aldaymiz-da. Odam o'zini professional hisoblab boshlaydi, ishim bo'lib turibdi deydi, boshqa deydi-yu, lekin qanaqadir bir irodani to'plab, o'tirib, o'sha sohada o'rganib, yangiliklarni o'rganib, o'z ustida ishlashi, kerakli professional kurslarni olgisi kelmaydi-da. Aytmoqchi bo'lganim, inson professional bo'lish kerak, doim shunga intilish kerak. Aslida professional bo'lishga harakat qilmaslikni o'zi xato. Chunki ertaga baribir bitta professional inson kelsa, baribir raqobat bor joyda, bozor iqtisodiyoti amal qilgan joyda inson o'z o'rnini yo'qotib qo'yadi. Shu uchun ham doim maslahat beraman, professional bo'lish kerakmi? Professional bo'lish kerak.
deylik masalan professional bo'lish uchun nima qilish kerak? Ta'lim olish kerak, kitob o'qish kerak. Lekin kitob o'qish jarayonida nima qilishadi? Mana shunaqa odamlarni ko'rdim. Deyar hamma biznes kitobini o'qib chiqqan, faqat o'zining sohasida kitobdan tashqari. Yoki bo'lmasa turli xil treninglarga qatnaydi, deyar hammasi sohaga qatnaydi. Korporativ madaniyat bo'yicha ham qatnaydi, marketing bo'yicha ham qatnaydi boshqalar, lekin o'zining sohasidan tashqari. Yo'q, aksincha inson o'zining sohasini birinchi zo'r o'rganib, o'zining ishini professional bo'lib turib, keyin boshqalarga e'tibor berish kerak, chunki uni professionalligi aslida pul keltiradigan narsa. Va bu tadbirkorda ham xuddi shunaqa o'qib, o'rganib, professional bo'lishga harakat qilish kerak, yangiliklarni olib, doimiy shug'ullanib boraverish kerak. Bu bugun juda aktual bo'lib turibdi, chunki mana o'tgan 1 yil davomida 30 dan ortiq xalqaro brend O'zbekiston bozoriga kirib keldi. Ular o'zining filiallarini ochdi, ayniqsa savdo sohasida ko'rdik, juda ko'p kompaniyalar kirib keldi. Ya'ni aytmoqchimanki, yaqin 4 yil, 5 yilda xohlagan bizni tadbirkorlik obyektini asosiy raqobat bardoshi ichkaridagi, atrofdagi bizneslar bo'lmaydi. Biz xohlasak, xohlamasak xalqaro bozordan kirib keladigan bizneslar bilan raqobat qilishga majbur bo'lamiz. Hamma sohaga tegishli internet do'koni ham masalan bizda ham hozir internet do'kon sohasida 2 ta internet do'kon kirdi va bizni bilishimiz bo'yicha yil oxirigacha yana 3 ta internet do'kon O'zbekiston bozoriga kirib keladi. Ya'ni aytmoqchimanki, biz professional bo'lmasak vaziyatni faqat shu o'zimizni savatchadan kelib chiqib baholaydigan bo'lsak, yo'q, o'zimizni akvariumdan kelib chiqib baholaydigan bo'lsak, dengizdan nahanglar kirib kelib bizni yanchib tashlashi mumkin. O'sha uchun ham biz o'sha vaziyatga dengizni ko'proq ko'rib, haqiqiy professional bo'lishga harakat qilishimiz kerak va bu uchun avvalo haqiqiy professional adabiyotlarni o'qish kerak. Iloji imkoni bo'lsa, o'zi professional adabiyotlar borasida ham biroz muammolar kelib chiqib boshladi. Ya'ni aksar biznes adabiyotlar, bular ko'proq yengil adabiyotlarda, ya'ni yengil jarayonga ichkaridan kirib, akademik tushuntirmagan nimalar. Men tavsiya qilgan bo'lardim ko'proq, odam o'sha sohada dunyoni o'sha top 100likka kirgan universitetlarini darsliklarini olib o'qishi juda muhim. Ya'ni u darsliklarda akademik asoslangan ma'lumotlar berilgan. Masalan, men o'zim qiladigan narsamni aytib o'taman. Shu narsani nimaga qilmaganman deyman, chunki hozir biznesim boshqa darajada bo'lardi, o'tgan yildan boshladim. Parijda Ot Ecole de Commerce degan biznes maktabi bor, biznes universitet, ya'ni maktab deb nomlanadi, universitet. U masalan Amerikada Harvard qanaqa bo'lsa, Yevropada xuddi shunaqa, ya'ni biznes bo'yicha eng kuchli maktablardan biri. O'shani mana ana elektron tijorat borasida kitobini olib o'qiganimda va internet magazinlarni zo'r bilaman deb yurgan odam tushundimki, 1% ham bilmas ekan. Ya'ni u yerda akademik ma'lumotlar qonun qoidasi bilan to'liq qo'yilgan. Xuddi shunaqa, uni o'qib chiqqandan keyin juda o'zgartirish jarayonlarini tezlashtirdik. Marketing bo'yicha darsligini o'qib boshladim. Va bugun men ishonch bilan aytaman, bizda o'tilayotgan hatto 3 oylik, 5 oylik professional marketolog chiqaraman degan marketing kurslari ham aslida 1% emas. Chunki haqiqiy professional akademik darsingni ko'rganda keyin tushunib, nima uchun masalan kimdir borib 50 ming dollar pul to'lab 1 yilda institutda o'qishiga, nima uchun professional. O'sha uchun ham aytgan bo'lardim, o'z-o'zidan bugun tadbirkor til bilmasligi mumkin emas, bu majburiy. Lekin bilgan tilidan kelib chiqib, inson baribir olib o'sha professional akademik darsliklarni xarid qilib o'qishi mumkin ekan. Yaxshiyamki bugun internet bizga ularni muammosiz xarid qilish imkonini berdi. Agar inson rus tilini bilsa, rus tilida eng professional tadbirkorlarni yoki o'zining yo'nalishida menejerlarni chiqarayotgan Rossiyani eng yaxshi yoki masalan o'sha rusiy zabon muhitidagi eng yaxshi universitetlarni darsliklarini olib o'qish kerak. Yoki bo'lmasa ingliz tilini bilsa, yana ham yaxshi Amerikani yoki bo'lmasa boshqa dunyodagi o'sha eng zo'r universitetlarni aniq akademik asos bilan tizimli darsliklarni olib o'qisa, qanaqadir biznes kitoblardan ko'ra ko'proq ma'lumot oladi va biznesini xalqaro standartga mos tarzda tezroq rivojlantirishiga olib keladi. Masalan, oddiy bitaman, eng kichik xulosamni aytaman, qilingan xulosani. O'zbek biznesida vaziyat qanaqa? Aksar bizneslarda biznes rahbari yo menejer xodimiga sen uni qilgin, sen buni qilgin, sen buni qilgin deb buyruq berib ketaveradi, og'zaki buyruq. Lekin ko'pincha qilinmasdan qolishi mumkin, qilinganda sifatda muammo bo'lishi mumkin. Vaziyat qanaqa ekan? Aslida qanaqa bo'lishi kerak? Xohlagan biznesda berilgan buyruq qog'oz shaklda bo'lishi kerak, yozma shaklda bo'lishi kerak ekan. Va dunyoning katta kompaniyalarida vaziyat qanaqa? Buyruq dasturiy ta'minot orqali beriladi va bajarilgandan keyin bajarildi degan status qo'yiladi arta menejer tomonidan yoki o'sha xodim tomonidan va undan keyin sifat nazorati degan alohida bo'lim bor. Sifat nazorati kelib qanchalik to'g'ri bajarilganligini hammasi nazorat qiladi. Shu narsani agar ichkaridan kirib turib kimdir professional adabiyotni o'qimasa, baribir tushunmaydi.
Endi inson dunyo qarashini shakllantiradigan omillar juda ko'p. Birinchisi juda muhim til bilish. Ya'ni til bilishning muhimligi bugun afsuski zamonaviy bilimni hatto 1% ham o'zbek tilida yaratilmaydi. 99% chet tillarda yaratiladi. Ikkinchisi bu ilmiy isbotlangan narsa, inson boshqa tilda fikrlab boshlagan paytda boshqa shaxsga aylanadi. Ya'ni dunyo qarash voqealarga boshqa rakursdan ko'rib boshlaydi-da. Shu uchun ham faqat ma'lumot olish jihatidan emas, umuman til bilish juda muhim, chunki har bir tilning fikrlash tizimi boshqacha. Millatlar mentalitetiga ham farq qilishining sababi til, o'sha tilning tizimi boshqacha ekanligida. Masalan, xitoyliklar butunlay boshqacha tizim bilan fikrlashadi, chunki ularning tili o'sha strukturada yaratilgan. Aslida bu ham nimada o'zining algoritmlari bor va algoritmlar miyani boshqacha harakat qildiradi. O'sha uchun til bilish juda muhim. Ikkinchi muhim narsa, har kuni kitob o'qish kerak va kitob o'qiganda ham o'sha aytib o'tganimdek, masalan, tadbirkor bo'lsa faqat biznes kitobni o'qimaslik kerak, faqat biznes kitobni o'qisa o'sha bitta muhitdan chiqib keta olmaydi. Lekin agar u masalan deylik badiiy kitob o'qisa yoki ilmiy ommabop kitoblarni o'qisa, aksincha bu uni dunyoqarash kengayishiga sababchi bo'ladi va yaxshi tomoni xohlagan jarayonga ichkaridan qaragandan ko'ra tashqaridan qarasa, uni muammolari boshqacha ko'rinadi va boshqacharoq yechim beradi. Miya badiiy kitob o'qish jarayonida yoki ilmiy ommabop kitob o'qish jarayonida kundalik yumushlardan chalg'ib voqealarga tashqaridan qarab biladi. O'sha uchun ham o'zini sohasidan tashqarida bo'lgan kitoblarni o'qish juda muhim, ayniqsa badiiy va ilmiy ommabop kitoblarni. Va uchinchisi, men juda foydali deb bilaman, ko'proq sayohat qilishni. Ya'ni har safar sayohat qilganda odam ichida nimadir o'zgarib keladi. Sayohatlar butunlay u ham xuddi shu kitobga o'xshab o'zimizga tashqaridan qarash imkoni beradi. Jamiyatimizga, o'zimizga, atrofimizga, yashayotgan hayotimizga tashqaridan qarash imkoni beradi. Sayohat juda muhim. Va keyin yana bir muhim narsa, bu tanish bilish, networking. Networking, yaxshi insonlar bilan tanishib, ular bilan do'st bo'lgan yaxshi. O'zi maxsus ijtimoiy tadqiqot bo'lgan. Ijtimoiy tadqiqotga ko'ra, insonning eng yaqin 9ta atrofidagi do'stining daromadi, e'tiqodi, xarakteri, hatto qaysi futbol jamoasiga muxlislik qilishi, ma'lumotlarni to'plab turib, narigi insonni tanimasdan turib o'rtacha xulosani berish mumkin. Ya'ni insonning atrofi uning kimligini hal qiladigan narsa. Shu uchun ham networking, ya'ni tanish bilish, yaxshi insonlar bilan do'st bo'lish, ularni davrasiga intilish ham juda muhim, insonni ancha o'zgartirib qo'yadi. Men ko'pincha oddiy qilib misol beraman. Deylik, masalan, bitta davrada 9ta spirtli ichimlik ichadigan inson bo'lsa, 10-chi inson ichmasa, baribir bir kun kelib uni ichirishadi-da. Lekin 9ta ichmaydigan odamning orasida bitta ichadigan odam tushib qolsa, o'sha 9ta ichmaydigan odam bir kun kelib 10-chi odamni o'zgartiradi. Ya'ni aytmoqchimanki, o'sha atrof muhitdan baribir juda muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun ham yaxshi insonlar bilan do'st bo'lishga harakat qilish kerak.